Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval. Bir ayolun kızı bulsa, bu ayol ikinci erge turmuşka çıkan bulsa, bu kızını turmuşka veriş peyti de hakiki uzun birinci otasının ismi bilen, yani falanca han falancanın kızı deyip aytiladı mı mesela? Yok ki ikinci otanın ismi bilen aytiladı mı dediler. Ve İkinci otanın ismi bilen aytilsa nikah kabul buladı dediler. Şeriatta hiç kaçan insan ikinci otaga nispet verilmeydi. İkinci ota degen gap yok o'zi. Shunchaki bu ikinci ota unga mahram xolos. Hech qanday unga ota emas. Alloh subhanahu va taolo hattoki asrandi farzandni farzandim deyish yoki o'sha asrandi farzand o'zini o'sha asr olgan insonlarni ota yoki onam deyishligidan qaytargan. Umman ja'ala ad'iyakum abna'akum. Sizlarda bu asrandi farzandlaringni bolalaringni qilgan emas degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ham mana shunaqa qizlari bo'lgan mana. Ya'ni qizlari deganda xotinlarining qizlari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ummu Saloma onamizga uylangan bo'lsalar Ummu Saloma onamizni Zaynab degan va boshqa qizlari bo'lgan. Ana bu qizlar Zaynab bintu Abi Saloma deb nomlangan. Ya'ni Abu Salomaning qizi Zaynab deb. Zaynab bintu Rasulilloh deb nomlanmagan ya'ni. Hech qachon Robiba, ya'ni erkak kishining qaramog'idagi xotini bilan kelgan qiz uning qizi deyilmaydi. Nikoh vaqtida ham u qizni o'zini haqiqiy otasiga nisbat beriladi. Palonchi xon palonchaning qizi deb nikoh o'qilinadi. Endi agar shuna qilib qo'yilgan bo'lsa, nikoh botil bo'ladimi desalar, yo'q, nikoh botil bo'lmaydi. Nikohda u kelin yoki kuyovni ismini aytishlik nikohda rukni emas. Shunchaki nikohda komilligi uchun chiqarilgan narsa. Bu aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida nikohga qarasak, mashhur hadisda İmam Buhari'de kelgan hadis, boshqa hadis kitoblarida ham kelgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir ayol kelib, o'zini taklif qilganda, Rasululloh keyin uni bir sahobiga nikohlab qo'yadi. Shu nikohning kayfiyatiga qarasak, zawwajtukaha bima ma'aka min al-Qur'an deganlar. Ya'ni seni shu ayolga nikohladim, palon mahr bilan deganlar, shu bilan tamom nikoh bo'lgan. Faqat endi mana nikohga aniqlik kirgizish uchun mana bu palonchaning qizi paloncha yoki palonchaning o'g'li paloncha degan gaplar chiqarilgan. Alloh a'lam.